Assalomu alaykum barcha YouTube obunachilariga. Farg'ona viloyati Marg'ilon shahridanmiz biz. Kaliforniya chuvalchanglari va begums biznesi bilan shug'ullanamiz. Azizlar, xudo xolasi 2022-yil 7-avgust. Bugungi video obzorimiz Umid Uz kanali uchun maxsus tayinlanyapti. Xudo xolasi azizlar, hozirgi kunda biz joylarimiz 3000 kvadratdan oshib, zichliklar Kaliforniya chuvalchanglari zichliklari maksimal darajadan oshganini hisobiga xudo xolasi aksiya e'lon qilyapmiz. Aksiya biz kilo hisobi 25 ming so'm. Hozirgi kunda 80 ming, 90 ming, 100 minggacha sotilayotgan zichlikdaqa beramiz. Chista Kaliforniya chuvalchangi xudo xolasi va hozirgi kunda organik bo'lgan biogumusni foydasi bizda asosiy uzum. Buni ko'proq qo'yamiz. Mana shu uzumlarda effekti mana shu 25 cm qo'libiz. Mana shu 50 cm, yarim metrdan. Mana shu uzumlarda bandini ko'rishlaringiz mumkin. Bandi tokti kaltayiga o'xshab ketgan va bu noyabr oyigacha mana shu holatda turadi. Mana shu uzum ham bandidan hisoblasangiz 50-50 cm chiqadi. Uzumlarda tozaligi, vidi va mazasi bu organik bo'lgan biogumusda tayida turibdi va shundan suspenziyasidan 12 oy davomida organik bo'lgan biogumusdan oziq olyapti va hozirgi kunda effekt juda ham a'lo darajada. Dehqonchiligi bor uzum poliz ekinlari, misol uchun fermerlar hozirgi kunda xudo xolasa qiziqish bildirishib, fermerlar bilan hamkorlikda ishlashni boshlayapmiz. Paxta, bug'doy, misol uchun katta gektarga 5 tonnadan 10 tonnagacha gektarga maslahat beramiz va shunaqangi holatda dehqonchiligi bor akalaringizga maslahat beramiz. Biz effektini bildik. Xudo xolasa organik bo'lgan biogumus biznes biogumusdan foydalansalaring ana shunaqangi holatda juda ham sifatli biogumuslar, xudo xolasa. Shunaqangi holatda 0.3 setkadan o'tgan juda ham sifatli biogumus bo'lsa ham cheklanmagan miqdorda zakaz olamiz va bu to'liq ma'lumot yozilgan yo'riqnoma kitob, Kaliforniya chuvalchanglari va biogumus haqida to'liq ma'lumot yozilgan yo'riqnoma kitob beramiz har bir shogirdimizga. Xudo xolasa hozirgi kunda 500 ga yaqin shogirdimiz bor 12 ta viloyatdan. Ba'zilar qo'shni davlatlarga, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston, O'zbekistonning 12 ta viloyatiga oborib joylaringga joylab berish xizmati biz bepul dastavkalarimiz. Hozirgi kunda zichliklarimiz juda ham a'lo darajada. Shunaqangi holatda 80% go'sht hisobi buni o'zini go'sht holatda solib jo'natib bo'lmaydi, ozuqa bo'lishi kerak va shunaqangi holatda xudo xolasa o'ta a'lo zichlikda yetkizib beramiz. Go'sht hisobi 25 ming so'mdan shunaqangi zich bo'ladi va bu hozirgi kunda 100 minggacha sotilayotgan holat. Shunaqangi holatda xudo xolasa. Ishonarli chista Kaliforniya chuvalchanglari cheklanmagan miqdorda 12 ta viloyatga yetkazib beramiz va pastda qoldirilgan telefon nomerlarga aloqaga chiqib, o'zlaring uchun 100% holatda konsultatsiyalar olishlaringiz mumkin. Kvadrat holat 2 ta banan garovka bo'ladi, kiloga 20 kilosi 1 kvadrat hisobda, korzinkada ko'rsatgan zichligimizda 2 ta yashik bo'ladi. Xudo xolasa oladigan kilo kvadrat holatlaringizga qarab juda ham chiroyli holatda yetkazib beramiz. Va shunaqangi holatda 1,5-2 metr eni uzunini farqi yo'q. Shunaqa 10-15 cm, 20 cm yoz kunda go'ngni tashab 4-5 oylik go'ngdan foydalanishni maslahat beramiz. Mana shunaqangi bog'i bor obunachilaringiz, yurtdoshlaringiz bog'laringning ichidan foydalansalaring ham dehqonchiligiga foyda, ham pastidan organik bo'lgan biogumus biznesini bemalol ishlasalaring bo'ladi. Va shunaqangi holatda paketchalarga 5 kilolik holatda biogumusni 0.3 setkadan ela qo'yishimiz hozirgi kunda 3000 so'mdan bu bitta paketi biz 15 ming so'm sotilyapti. Va bu hech kimga malol kelmaydi azizlar, chunki hozirgi kunda 1 kilo amafuz 10 ming so'm, machavina selitri 500 ming so'm hamikat dorilar va bular birga bir o'rnini bosadi effektiga biz xudo xolasa biz natijani bildik, javob beramiz. Joylarimizga kelib, dehqonchiliklarimizga bergan effektlarini ko'rib, o'zlaring boqish jarayonlarini ko'rishlaringiz mumkin. Va tushunmagan barcha savollaringiz xudo xolasa telefon nomerlarga aloqaga chiqib 100% holatda javob olishlaringiz mumkin. Bu biznesni xudo xolasa ustoz shogird bo'lib ishlaymiz, bizga hamkorlik qilgan shogirdlarimiz bilan xudo xolasa
rozi rizochilikda xursand bo'ladigan holatda maksimal darajadan oshib qilib xohlasa shunaqa holatda zichliklar qilib beramiz. Va javob beramiz. Azizlar, xudo xohlasa chista Kaliforniya shualchangligiga shunaqa holatda belvoq baylab 90% tuxum qo'yayotgan shualchanglar boradi. Farg'ona viloyati Marg'ilon shahridanmiz be, xudo xohlasa Umid Uz kanalidan biyagimiz biznes Farg'onada YouTube kanalimizdan bizni qo'llab-quvvatlab turgan hammadan xudo rozi bo'lsin. Xudo xohlasa hammani xudo boshlagan ishlarni rivojini bersin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.